Uçtepe tumani Qo'shilish ko'chasida joylashgan Uchtepa RUVDni shundoq yonida 6 sotxli hovli. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Real Estate Murodni kuzatib boryotganlar. İki yo taraflama uglovoy, bu tarafi ham uglovoy, bu yo tarafi ham ko'cha. Oldi tarafida ko'rayotganingizlar deyman, mana shunaqa zilonni zonalar qilib qo'yilgan. Bu yerda bemalol 1, 2, 3 ta mashina, bu yog'iga 4-chi mashinani qo'yib yuborsa bo'ladi. Bu taraflarimizda ham zilonni zonalar qilib qo'yilgan. Endi hozir men sizlarga ichkarini bitta ko'rsatib, planirovkasini tanishtirib o'taman. Qani bismillahirrohmanirrohim. Kirishimiz bilan uyimizni mana shu chap tarafida bino turibdi va oldi tarafida bino. Pastki qavatimizda bo'lsa, basseyn joylashgan. Basseynimizni ham zimniy ham yozgi qilib qilingan va ichkari tarafdan binoimizning ko'rinishi. Bu binoyimizda ikkita xona joylashgan, mana shunda bitta, bu yerda bitta zalimiz joylashgan. O'rtada hovlida mikroklimatlar qilingan, juda chiroyli bo'lib turibdi. Binolarimizning ko'rinishi. Hozir endi men sizlarga planirovkani ko'rsatishdan oldin basseynni bitta ko'rsatib tushuntirib o'taman. Basseynlarimizda ham zimniy ham letniy, ya'ni mana bu razvijnoy eshiklarimiz shunda ochiladi va bu yerda shunda tomlari ham ochiladi. Ko'rayotganingizdek shunda ochiladi. Bu yerda ochiq basseyn aktiviti bo'ladi. Bu yerda podagrevimiz ham bor basseynimizda. Qishda bemalol ham podagrev yoqib qo'yib, zimniy qilib ishlatsa ham bo'ladi. Keyin bu yerda yana bitta kichkinagina basseyn va shunda basseynimizning yonida bu yerda saunasi joylashgan. Bu yerda kotyollarimiz, isitish tizimlari joylashgan. Basseynli zonamiz bo'ldi bu. Endi hozir birma-bir sizlarga panelovkani ko'rsatib tanishtirib o'taman. Tashqari tarafdan bu yerda sanuzel o'zini dushvayasi bilan joylashgan. Keyin bu yerda qishki oshxona, oshxona ovqat tayyorlaydigan joy, o'rtada kamin va bu yerda ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan bu yerda. Keyin bu uyimizni tagi podval, bu yerda как складская помещение qilib qo'yishgan podvalimizni. Bu uyimizni tagidagi podvalda bo'lsa ikkita xonamiz bor, hozir uni ko'rsatib o'taman sizlarga. Podvalimizga tushirish, tushishimiz bilan chap qo'limizda bitta katta xona, bu xona как hol bo'ldi, повседневный o'tiradigan joy. O'tdi, ovqatlanib, dam olib o'tiradigan joy. Nimaga ovqatlanib deyman? Chunki shunda tushishimiz bilan o'ng qo'limizda bu yerda oshxona joylashgan. Oshxona bu yerda ko'cha tarafga qaragan oynamiz va bu yerda kuxurning garnitur joylashgan ko'rayotganingizdek. Qachon bu yerda ham o'zi ovqat tayyorlab, yonida ovqatlanib o'tiradigan joy qilsa bo'ladi. Bu yerda mana domofonlarimiz o'rnatilgan. Keyin bu yerda kotelnisi joylashgan. Bu yoq hamma yog'imiz to'pli pol qilingan. Endi hozir men sizlarga tepadagi xonalarni bitta ko'rsatib o'taman. Uyimizda ikkita oshxona bo'ldi. Xohlasangiz, nariyo burchidagi oshxonani yozgi oshxona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Olgan odam baribir o'zi uchun restavratsiya qilib oladi bu hovlini. Bu yerda kirishimiz bilan oldinlari mana shunaqa planirovka bo'lgan bitta hol. Va shunda hovlimizdan o'ng qo'limizda bitta katta zal, patalovlarimizni balandligi примерно 4 metrdan baland. Patalov baland bo'lsa ham xonalar mana shunaqa katta-katta ko'rinadi. Bu bitta zalimiz. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta spanlamiz bo'ldi. Keyin bu spanlamizdan
ortada sanuzel yotiladi. Bu ortada sanuzel o'zini jacuzzi bilan qo'yilgan. Keyin bu yerda ortadan uyimizni ortasidan kiravurish bo'ldi. İkinci qavatimizda bu yerda bitta xona joylashgan. Bu yerda ikkinchi qavatga shundoq chiqiladi. Bu uyimizni ortasidan kiravurish vhodi. Ya'ni ham spallarning ichidan ham chiqsa bo'ladi sanuzelga, ortadan ham sanuzelga kirsa bo'ladi. Keyin bu xonamizda ham spalni bor, u spallardan ham kirsa bo'ladi. Bu yerda ham bitta kichkinagina hol. Keyin bu xolimizdan zal yotiladi. Yana bitta zalimiz bu. Obchi 8 ta xona bo'lsa, 3 ta zal bo'ldi. Bu yana bitta zalimiz. Va bu zalimizning yonida mana bitta spalla, spallamizda ham mana shunaqa stroyni shkaf qilingan, shkafdan sanuzel tarafga o'tiradi mana boyiga obchi. Ortada sanuzeli boğattı. Reklamı kıverdiği bu obyekti joyi egelerden telefon numaralarını başta yazıpayma telefon kılıp benim rol joyi egelerden torluk malumatı uğrasılı 600 kili kovlu bu uy özdeki uçun kurulgen satı uçunmaz uçtepe tümanı da uzunu basen saunaları bilen. O gün adam barbar bitti. Restaurantik varsa çıraylı qurilgan panirovkalar ham yomon emas. Telefon nomerlarini mana shu yozib qo'yaman. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin sizlar bilan. Real Estate Murod.